Afg'onistonlik qizlar arzon sun'iy nafas ventilyatorini yasashdi. Aholisi qariyb 39 million deb ko'riladigan Afg'onistonda Atigi 800 ventilyator bor. Qizlar o'zlarining ventilyatori muammo yechimiga yordam berishiga umid qilishmoqda. Xo'p, men xeyli xoshhalimki, tunistim avvalin biz tibbiyotda birinchi qadamni tashlashga qodir bo'lganimizdan. Bu odamlarga naf tegishdan mamnunmiz. Butun jamoamiz xursand. 3 oylik qattiq mehnat ortidan mana shu natijaga erishdik. Qizlarga Harvard universitetining ekspertlari yo'l-yo'riq ko'rsatishdi. Ventilyator $700 baholanyapti. Odatda sun'iy nafas ventilyatorlari $30,000-$50,000 baholanadi. Hali bu ventilyator sinovdan o'tkazilishi lozim. Ammo Afg'oniston tibbiyot vazirligi allaqachon uni olqishlagan. این دستگاه ساخت کشور خودمان افتخار ملی ما خواهد بود. بو وینتیلیتر بزنین ملی فخرمز بلده. تکنیک خدمت کرستش مملکت ایچیده بلده. و بز خارجی وینتیلیترلرگی قدم بلمیمز. بو ساحاده بز مستقل بلمیز. افغان اختراچ خزلر جماعه حقه ده ایلک خبر 2017 یل ترقلگنه ده. بایسی جماعه امریکا کشمشتدلرگی کرگزشمگنه ده. شنگه خرمستن خزلر جماعه مخصوص مکافاتنه قولگه کرتشکن. Thank you.